Assalomu alaykum. Putin saroyi haqidagi shov-shuvli video materialni ko'rgandirsiz. Rossiya prezidentining qamoqdagi ashaddiy tanqidchisi Aleksey Navalniyning video surishtiruvi YouTube'da rekord qo'ydi. Uni millionlab odam tomosha qildi. Putin saroyi dunyodagi eng katta pora tarixi deb nomlangan surishtiruvda Qora dengiz bo'yidagi gelinjikda 15 yildan buyon qurilayotgan qariyb 18 ming kvadrat metrlik hashamatli saroyiga kamida 1 milliard dollar sarflangani aytiladi. 1 milliard dollar. Qariyb 2 trillion dollarlik Rossiya iqtisodi uchun ehtimol bu unchalik katta pulmasdir. Ammo, masalan, O'zbekiston uchun bu 1 yillik paxta eksportining daromadiga teng. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 1 yillik o'zbek paxtasining puliga Putinnikidan qolishmaydigan saroy qurdirgan desa ishonarmidingiz? Ehtimol yo'q. Albatta, davlat byudjeti o'lchovsiz emas. Mablag'larni qattiq tejash belgilangan maqsad uchun va oqilona ishlatishni ta'minlash zarur. Bu hammaga ravshan va rad etib bo'lmaydigan haqiqat. Har holda Mirziyoyevning mana bu suratda aks etgan uyi oddiy o'zbek xonadonidan uncha ko'p farq qilmaydi. Qolaversa, u uyida tovuq boqishini ham aytgan. Tovuqxona bilan saroyni esa taqqoslab ham bo'lmaydi. Ammo Mirziyoyev yangi O'zbekistonning tamal toshini qo'yayotgan 2017-yilda Toshkentdan 65 chaqirim janubi-sharqdagi Ohangaron tog'larida minglab ishchilar haqiqiy toshlarni uyayotgani va ulkan bir inshootning tamalini qo'yayotgani haqida Ozodlikka xabarlar kela boshladi. Bu xabarlardan aytilgan inshoot shunchalik noodatiy ediki, uning uchun daryoni to'sib tog'larni teshishga to'g'ri kelgan. Ammo hammasidan avval hudud tikanli sim bilan o'ralib, qurollilar tomonidan qo'riqlangani uchun uni uzoqdan kuzatishga to'g'ri keldi. Вот значок Красногорск. Красногорск закончен. Закончился. И вот отсюда ровно 7 км до шлагбаума. Так, Toshkentlik faol Aleksey Garshin litsenziyali ovchi do'sti bilan Ohangaron tog'lariga mana bu sayohatni 2019-yilning kech kuzida video tasvirga oldi. Krasnogorsk shaharchasidan chiqaverishdagi ko'prikdan 7 km yurar-yurmas havaskor ovchilar shlagbaum va uning yonida qurilgan qo'riqchilar vagonchasiga duch keldi. Можно? Почему? Qo'riqlanadigan hudud, temir yo'l. Что темир yo'l? Железнодорожный. Что? Шлагбаум yonidagi temir qoziqni ko'rib turganingizdek, O'zbekiston temir yo'llari aksionerlik jamiyati qo'riqlanadigan tabiiy hududga ruxsatsiz kirish taqiqlanadi degan yozuv osilgan. Toshkentlik sayohatchilarning ikki qo'riqchi bilan bu shlagbaum oldidagi tortishuv videosi yarim soatga boradi. Почему я не могу проехать? Правильно поймите, братан. Не обижайтесь. Мы не можем ходить в Италию. Не, я вас понимаю, но я их не понимаю. И что происходит, я не понимаю на стороне. Мы не знаем же, мы докуда. Это территория. Все. Я вам сейчас лоб скажу. Да. Вот эта территория охраняется для чего? Ага. Там внутри горы. Ага. Там дача есть. Ну, 25 дача. Километров отсюда, 30 минимум до Шавасая. Мы слышали. Дача нашего уважаемого президента. Да. До Шавасая. Да. До Шавасая, правильно? Ага. Везде там, ну, смотрите. Там стоят всякие, да, охранники. Стоит, ага. Понятно. Ага. Но не допускают. Вот это зря они не ставили. Вот всякие люди есть. Например, я же не знаю, там внутри вас там что, в мыслях что там есть. Tog'lar orasidagi maxfiy obyekt haqida gapirganlarga ko'ra, u yerning yaqiniga borish uchun maxsus ruxsatnoma kerak. Mobil telefon bilan kirishga esa umuman ruxsat yo'q. Rasm va video yo'qligi aynan shundan. Ammo biz ochiq manbalar Google Earth dasturi sunniy yo'ldosh suratlaridan yo'lga chiqamiz va Garshin sherigi bilan orqaga qaytarilgan shlagbaumning narigi tomoniga safarni virtual shaklda davom ettiramiz. Faqat yo'lni Aleksey Garshin boshlagan Krasnogorsk tomonidan emas, tog'lar orasiga berkingan saroyga eng yaqin aholi punkti Ohangaronning olis tutqishlog'idan boshlaymiz. Tutliklarning ozodlikka aytishchi qishloq tepasidan 2-3 km o'tib-o'tmay yangi qurilgan asfalt yo'lga chiqiladi. Bu davlat ahamiyatiga ega A373 yo'l.
Uning tutqishlog'i tepasidan o'tadigan qismi 2017-2020 yillarda kamida 2 marta tep-tekis qilib asfaltlangan. Bu yo'l esa faqat bitta manzilga. Tutliklar aytgan chiroqlari o'chmaydigan, ertayu kech yuzlab odam yotib ishlaydigan maxfiy shaharchaga eltadi. Bu yo'lni qurish uchun mahalliy aholining aytishicha tut va atrof qishloqlardagi o'nlab uylar buzilgan. O'zbekistonda oshig'i olcha amaldorlar eski va yangi boyvachchalar yo'q emas. Shulardan birontasi vakolati va pulidan foydalanib o'ziga shohona yo'l va dacha qurishi mumkinmi? Albatta mumkin. Atrofida tirik jondan asar ham qoldirilmagan yap-yangi yo'ldan virtual sayohatni davom ettirsak, yana bir nechta blokpostga duch kelamiz. Kimsasiz yo'lda buncha blokpostning nima keragi bor deysizmi? Bu yerlar O'g'om chotqol biosfera rezervati, ya'ni davlat muhofazasidagi qo'riqxona ekanini esdan chiqarmaylik. 43 ming gektarlik bu yerlarni bosh vazir Abdulla Aripov 2018 yil mayida o'zining qurilish bo'yicha o'rinbosari Ochilbay Ramatovning O'zbekiston temir yo'llariga topshirgan. Milliy qo'riqxonani qo'riqlashga temir yo'llarning nima aloqasi bor demoqchi bo'lsangiz, shoshilmang. Hozircha esa virtual yo'limizda davom etamiz va ko'rib turganingiz mana bu kulrang tomli binolarga yetib kelamiz. Katta-yu kichik binolar va futbol stadionidan iborat bu kompleksda ohangaronliklarga ko'ra Milliy gvardiya kazarmasi joylashgan. Tosh va yalang'och qoyalardan boshqa hech narsa yo'q bu hududda Milliy gvardiyaning yuzlab odamni sig'diradigan bunaqa katta kazarmasi nima qilyapti? Milliy gvardiyachilar harbiy obyektni qo'riqlayotgan bo'lishi mumkinmi? Albatta mumkin. Ammo xulosa chiqarishga shoshmaymiz va yo'lda davom etamiz. Sal o'tmay yana bitta KPP. Demak, bu yog'iga hatto Milliy gvardiyachilar ham qadam bosolmaydi. Ko'raylikchi, tikanli sim va Milliy gvardiyachilar qo'rshovidagi Adirda nimalar bor ekan? Tut qishlog'idagilar chiroqlari o'chmaydigan shaharcha degan joyga ham yetib keldik, chog'i. Osmondan qaraganda bu yerda bir nechta katta-yu kichik binolar, vertolyotlar uchun uchish-qo'nish maydonlari ko'rinadi. Quruvchilarga ko'ra, bu binolarning deyarli hammasi yer to'ladan tashqari 2 qavatli. Ularning eng kattasi markazdagi mana bu inshoot. Navalniy surishtiruvida qatnashgan Bellingcat jamoasi ozodlikka sunniy yo'ldosh suratlardan mana bu o'lchovlarni taqdim etdi. 7200 kvadrat metr. Uning o'ng va so'lida yana ikkita bino bor. Bittasining sathi 6400, boshqasi 3900 kvadrat metr chamasi. Adir tepasidagi bu kichik shaharchaning shu 3 binosining jami sathi Navalniy aytgan Putin saroyiga tenglashib qoladi. 17500 kvadrat metr. Bu kichik shaharchada O'zbekistonning aksar shahar va qishloqlaridagi kabi svet o'chib qolmasligi uchun Germaniyadan katta generatorlar ham olib kelingan. Lekin chetdan 10 tonnalik generatorlarni olib kelib, o'rnatish hali bu joyning aynan Prezident Mirziyoyevga atalganini tasdiqlash uchun yetarli emas. Svetsizlik balosi poytaxt Toshkentgacha yetib kelgan. O'zbekistonda uyiga generator o'rnatadiganlar qancha? Ammo mana bu ko'mkok vertolyot maydonchalariga qarang. Bir emas, birdan ikkita vertolyotni uchirish uchun tappa tayyor. Biri asosiy bort, ikkinchisi esa xavfsizlik uchun. Sal pastroqda yana ikkitasi deyarli tayyor bo'lib qolgan. Bir mulozim uchun bir emas, ikki emas, to'rtta vertolyot maydonchasining nima keragi bor? 1947 yildan beri davlat himoyasiga olingan Milliy tabiat bog'i hududida qurilgan bu majmuaning jumboqli yana bir joyi chiqib qoldi. Sunniy yo'ldosh suratlari xronologiyasiga qarasak, 2017 yil yozigacha bu yerlarda mana bu ko'rib turganingiz ko'mkok ko'l umuman bo'lmagan. Bellingcat ozodlikka taqdim etgan sunniy yo'ldosh tasvirlariga qarasangiz, bu suv havzasining 2018 yil iyuliga kelib, Shovassoy tepasidagi hashamatli kompleks bitishi arafasida paydo bo'lgani ko'rinadi. Biroq bu suv ombori qishi yoz svetsizlikdan qiynaladigan mahalliy aholiga elektr energiyasi yetkazib berish uchun qurilgan gidroinshoat emas. Bu sunniy ko'l. Uning qurilishidan xabardor mulozimlarga ko'ra, Shovassoy qarorgohi egalari bahri dilini yozishi, yozda salqinlanishi uchungina qurilgan. Dunyodagi sunniy suv havzalari bo'yicha ekspertning ozodlikka aytishicha, Afrika davlatlarida daryolarni to'sib sunniy ko'l qurgan milliarderlar uchrab turadi.
Ammo O'zbekistonda bunaqasi ko'rilmagan. Suv omborining atrofidagi piyoda aylanish yo'laklari, katerlar to'xtaydigan maxsus joylar ko'lning ko'ngil ochar maskani ekanini tasdiqlaydi. Blokpostlar, Milliy gvardiya kazarmasi, vertolyot maydonchalari bor yo'qligi hech qayerda qayd etilmagan suv ombori. Davlat ahamiyatiga molik inshootligi aniq, ammo muhim inshootlar O'zbekistonda kam deysizmi? O'ta muhimlari unchalik ko'p emas. Ularning sonini aniq bilamiz. Ozodlik ko'rgan rasmiy ro'yxatga ko'ra, O'zbekistonda ustidan uch taqiqlangan jami 6 ta qizil zona bor. Bularning birinchisi 10 kilometr maydonini qamraydi. Bu Toshkent aeroportining prezident uchadigan qismidan to Oq saroy hamda prezident administratsiyasiga qarashli Turkiston mehmonxonasigacha bo'lgan hudud. Ikkinchisi Toshkent yaqinidagi yadro fizikasi instituti joylashgan Ulug'bek posyolkasi. Yana 3 ta qizil zona prezidentning rasmiy qarorgohlari bo'lgan Dormondagi Ko'k saroy, shuningdek Qorasuv va Baytqo'rg'on ustidan uchishni taqiqlaydi. Oxirgi P106 deb tasniflangan no fly zone, ya'ni uchish taqiqlangan hudud qayerda desangiz, aynan Mudroq tog'lari orasiga berkingan chiroqlari o'chmaydigan Shovassoy majmuasi ustida. Qudratli mulozimlar yoki milliarder oligarxlar tog'larni teshib, daryolarni to'sib, o'ziga qoshona yoki qasr qurishi mumkindir. Lekin uning ustidan uchishni taqiqlab qo'yish uchun milliardlab pulning o'zi yetarli emas. Bunga siyosiy qudrat yoki vakolat kerak bo'ladi. Bu vakolat esa faqat bir shaxs, davlat rahbarida bor. Ushbu eksklyuziv imtiyoz faqat davlat rahbari yashaydigan, ishlaydigan va dam oladigan binolarga beriladi. Demak, endi Shovassoy rezidensiyasining aynan prezident Mirziyoyev uchun qurilganiga shubha qolmadi. Suv ombori, sathi 20 000 kvadrat metrdan oshiq hashamatli kompleks, uchish taqiqlangan hudud, tikanli simlar, blokpostlar, Milliy gvardiya kazarmasi. Ana endi Navalniy Putin saroyini ko'rsatgandek, siz ham Mirziyoyev saroyini ichini ham ko'rsat dersiz. Afsuski, ozodlik hozircha mahalliy aholi prezident dachasi deb ataydigan majmua loyihasini ham, uning ichkarisidan olingan suratlarni ham qo'lga kiritgani yo'q. Saroyni ko'rgan va qurganlar u haqda gapirish o'zlari uchun ayanchli oqibatlarga olib kelishidan qo'rqishlarini aytishadi. Ammo biz ismi sir qolishi sharti bilan qarorgohning ichki ko'rinishini tasvirlab bergan quruvchilar bilan gaplashdik. Ushbu koshonada avtomatik ochilib yopiladigan basseyndan turk hammomigacha bor. Teatr va tomosha zalidan tortib banket zaligacha. Bino ichini ko'rgan toshkentlik tadbirkorning tasvirlashicha, uning ichi to'lig'icha Italiyadan olib kelingan eksklyuziv mebellar bilan jihozlangan. Ichkari arab shahzodalarining saroylari uslubida hamma yoq oltin rang. Majmuada tibbiyot markazidan tortib prezidentning xos mehmonlari, qo'riqchilar, boshqa ko'p sonli xizmat ko'rsatuvchi personalga mo'ljallangan alohida binolar bor. Ohangaronliklarning ishonishchi bu dachaning ilk oliy maqom mehmoni ham aynan Gelinjikdagi Navalniy aytgan saroy sohibi Putin bo'lgan. 2018 yil oktyabrda O'zbekistonga davlat tashrifi davomida Putin aytilishicha Mirziyoyev bilan Shovassoyga ov qilish uchun borgan. Xuddi o'tmishda sovet rahbarlari Xrushchev va Brejnev ov qilgan xuddi o'sha Shovassoyga. Сегодня мы вместе с уважаемым Владимиром Владимировичем дадим старт реализации нового проекта. Ammo Kreml va Mirziyoyevning matbuot xizmati Putin tashrifi haqidagi rasmiy xabarlarda Ohangaron haqida lom mim demadi. Agar prezident Shavkat Mirziyoyev xalq g'amida ishlab, charchaganidan keyin dam oladigan rezidensiya qurdirgan bo'lsa, nega buni xalqdan yashiryapti deb so'rashingiz mumkin. O'rinli savol. Ozodlik bu savolni Mirziyoyev administratsiyasidan tortib, qurilishning buyurtmachisi bo'lgan Ochilbay Ramatovning O'zbekiston temir yo'llari-yu Shovassoy suv ombori me'mori bo'lgan ota o'g'il Sanginovlarning davlat xususiy sherikchilik biznesidan so'rab ko'rdi. Prezident administratsiyasi va Ramatovning idorasi hozircha ozodlik savollariga javob bergani yo'q. Ozodlik ixtiyoridagi hujjatlarga ko'ra Shovassoy majmuasi va ayni nomdagi suv omborining buyurtmachisi O'zbekiston temir yo'llari davlat aksiyadorlik jamiyati. Uni loyihalashtirishdan tortib qurilish va jihozlashga qadar bo'lgan jarayonida qator mahalliy va xorijiy kompaniyalar qatnashgan.
Ozodlik surishtiruvi qurilishda Orient Group tarkibiga kiruvchi qator shirkatlar ishtirok etganini aniqladi. Orient Group holdingi aksionerlaridan biri prezident Mirziyoyevning kenja kuyovi Otabek Umarovning ukasi Oybek Umarovdir. Ozodlikning qurilishiga bevosita aloqador manbalari Shovossoydagi obyektning asosiy quruvchilaridan biri sifatida Inter Engineering kompaniyasini tilga oldi. Inter Engineering muhandisining Robota.uz saytidagi profili bu ma'lumotni tasdiqlaydi. Inter Engineering kompaniyasiga Qashqadaryoda 4 milliard dollarlik sintetik suyuq yoqilg'i ishlab chiqarish zavodini qurish topshirilgan. Prezident Mirziyoyev 2019-yilda Inter Engineering rahbari Baxtiyor Fozilovni fidokorona mehnatlari uchun orden bilan taqdirlagan edi. Shovosoy majmuasiga yondosh ayni nomdagi suv omborining bosh pudratchisi Topalang Water Construction. Ozodlik manbasining o'zi ko'rgan rasmiy hujjatlarga tayanib aytishicha, suv ombori to'g'onining balandligi 70 metr, suv sig'imi 50-60 million kub metr. Topalang Water Construction o'tgan yili to'g'oni o'pirilgan Sardoba suv ombori qurilishi uchun mas'ul O'zbek Gidroenergo rahbari Abdug'ani Sanginov va uning o'g'li Islom Abdurahmonovga tegishli. Shunday qilib, Shovossoydagi maxfiy suv omborini Sardobani qurgan uchlik Ramatov, Sanginov va Sanginovning o'g'li qurgani tasdiqlandi. Suv ombori qurilishida bevosita ishtirok etgan ikkita manbaning ozodlikka aytishicha, Sardobadagi halokatdan bir yil avval prezident uchun qurilgan Shovossoy suv omborining to'g'oni ham yorilgan. Ozodlikka gapirgan loyihaga aloqador muhandisning aytishicha, Shovossoy to'g'onining hodisa ortidan mamlakatdagi gidroinshootlar tekshirilganida Sardobadagi fojianing oldini olish mumkin edi. Ozodlik surishtiruv davomida ochiq manbalardan topilgan yakkam-dukkam hujjatlarning hammasini yig'ib kelganda, hammasi 500,000 dollardan oshmaydi. O'zbekiston temir yo'llari kapital qurilish direksiyasi bosh mutaxassisi 2020-yil 3-noyabrda Toshkentlik faol Aleksey Garshin bilan telefon suhbatida Shovossoy majmuasi va suv omborining Vazirlar Mahkamasi maxfiy qarori asosida qurilgani va shu bois uning qanchaga tushgani ham ochiqlanmasligini aytdi. Так, то есть вы заказчик? Да. Так, а стоимость этого объекта? Как вот мне узнать? Стоимость этого объекта не разглашается. Как понять? Потому что он построен в соответствии с документом под грифом «С». Не понял. Объект построен под грифом, в соответствии с документом под грифом «Секретно». Поэтому без официальных запросов мы никаких сведений не даем. Подождите, значит, ну, знаете, никому не секрет, что этот объект строился для господина Мирзияева. Для его нужд собственных. Да, вот вы, оказывается, знаете ли, что... Не, ну, это в принципе, небольшой секрет. Все знают. Ну, хорошо, у нас народ такой. Как вот понять, народ такой? Какой народ у нас? Народ у нас очень хороший. Много знают. Ага. То, что как будто бы секретно. На самом деле, наш народ очень много знает. И это хорошо. Ozodlik bog'langan Topalang Water Construction MCJ bosh hisobchisi Hayitmurod Hasanov ham ayni gapni takrorladi. Kapital qurilish direksiyasi bor, O'zbekiston temir yo'llari AJ. Buyurtmachi shular. Ana shular biladi, chunki men bitta forma olaman, u ham bo'lsa to'liq emas. Kapital qurilish direksiyasidan so'raysiz, obyektning egasi o'shalar. Bu haqda ma'lumot berish mumkinmi, yo'qmi, o'shalar biladi. Bu juda strategik obyekt. Shovossoy bo'yicha buyurtmachi shular. Shovossoy suv omborining bosh pudratchisi bizmiz. Shovossoy suv omborining buyurtmachisi bo'lgan O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyatining yillik hisobotlariga qaralsa, ushbu majmua qurilgan 2017-2019-yillarda kompaniya yangi obyektlar qurilishiga 1 milliard 200 million AQSh dollari sarflagan. Ayni paytda hisobotning boshqa yo'nalishlariga deyilgan bandida 301 million dollar ko'rsatilgan. Bu pullarning qanchasi aynan Shovossoyga oqqizilgani ma'lum emas. Ammo ozodlik gaplashgan qurilish ishtirokchilari, muhandis va prorablar o'z hisob-kitoblariga tayanib, majmua, suv ombori, unga eltuvchi davlat ahamiyatiga ega yo'l qurilishi va bezatilishiga kamida 1 milliard dollar sarflanganini iddao qilishdi.
Ozodlik gaplashgan pudratchi shirkat muhandisi qurilish ishlariga 150 ming kubometr beton va 1000 tonnaga yaqin temir ishlatilganini aytdi. O'zbekistonlik muhandisning aytishicha, bu 75 ta 4 podyezdli 9 qavatli turar joy binosi qurishga yetadi. Muhandisning so'zlariga ko'ra, bu 10 ming ta xonadon degandir. Ohangaron tog'laridagi maxfiy qarorgoh va suv ombori qurilishiga doir ozodlik surishtiruvi matni bilan Telegramdagi kanalimizda to'liq tanisha olasiz. Ozodlik bu borada O'zbekiston temir yo'llaridan tortib, hukumat va prezident administratsiyasiga qadar yo'llangan murojaatlarga javob kutmoqda va rasmiylarning munosabatiga ochiq. Agar siz bu qurilishda qatnashgan bo'lsangiz yoki undan biron foto yoki videoga ega bo'lsangiz, ularni ozodlik bilan bo'lishishingiz mumkin. Omon bo'ling.